Barchaga assalomu alaykum, mening qadrli obunachilarim va mashina olish niyatida shu videoni ko'rayotgan qadrli akalar, opalar. Mana bugun Norin Namangan avtomashina bozoriga keldim va barcha turdagi mashinalarni qo'ldan kelgancha chikir-chikirgacha syomka qilib, arzonlarini topib qo'yamiz. Xudo xohlasa do'stlar, 2 seriya video qilamiz. Barcha turdagi mashinalar bor, Matizdan tortib Inamarka, Mercedesgacha. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rishingizni sizlarga tavsiya qilaman, chunki video davomida juda ham arzon narxdagi mashinalarni topishingiz mumkin. Variantga ham iloji borlarini topib qo'yamiz. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yingiz. Bir donagina bizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib qo'ysangiz, shuni o'zi kifoya. Qani biz videomizni boshlaymiz. Qadrli obunachilar, sizlarning e'tiboringizga Lacetti Cruze avtomashinasini ko'rsatib o'taman. Nechinchi yil ishlab chiqarilgan ekan? 2009-yil ishlab chiqarilgan. Uzun zavodski 17-li diskalarda Cherokee balonlarda turibdi. Balonlar ham holati yaxshi, ko'lda o'rnatilibdi. Do'stlar, kezgular bor. Kalitingiz yoningizda tursa avtomatik ochiladi mashina, obshayfikalarini ko'rishingiz mumkin. Stiklopodyomniklar, bu yerlari koja, yumshoq plastik. Salon qismi polностью kojali avtomat karobka. Nechinchi pozitsiya? 5mi yo 6mi? 6 eng oxirgi full pozitsiyasi. Gazon poliklar tashlab qo'yishibdi, lenonimlari bor do'stlar. Bu yerda kobalt kabi xo'p, farlarni regulyovkalari, mana bu tablolarini ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz start-stopda. Zatskir start-stop, avtomat karobka, audio sistemalarini ko'rishingiz mumkin. Butun ochib qo'yamiz. Ha, lyuklari bor do'stlar. Plyus 6-chi pozitsiyalar o'zi ancha qimmat bo'ladi va akamiz kelishtirib, kamaytirib berishar ekan. Dehqonaga mana barlarni ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham zo'r mashina. Haqiqatda do'stlar, Lacetti'larga qaraganda anchagina yaxshi. Mana do'stlar, orqa taraflarini ko'rishingiz mumkin. Video registratorlar bor ekan. Do'stlar, mana bagajlari 3 telik temir metallari bor mashinamizni choklarini ko'rsatishga harakat qilaman. Zapaskalar, domkratlar joyida turibdi, choklar hamma narsasi joy-joyida. Mashinamiz kobalt orqa taraflariga led stop farlar o'rnatishibdi, lyuklardan ko'rishingiz mumkin. Eng full pozitsiyada, eng full 6-chi pozitsiya. Mana motor. Biz Softliner magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizdan har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar boshqalaridagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovkalarda vizitkalarimiz bor obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Video ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berish. Turlari Ekotek 1.8lik 4-pakalini gazlari bilan ko'rishingiz mumkin. Konditsioner, hamma narsasi bor. Mashinamiz juda ham zo'r, qulay mashina, ham kobaltga ham, Gentra'ga ham, Lacetti'ga ham dam beradigan mashina. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi orqa eshigi bilan orqa krilda bor. Orqa eshigi bilan krilda bor. Ichiga o'tmagan. 20 partiya. Pulini 8 mingdan tushib beramiz. Yuzimizni Deva Chevrolet Cobalt Gentra'larga barter bormi? Barter bor. Bizda tashqariga chiqib mashinangizni olasiz. Damazga ham, Matizga ham ilojisi bor. Bir 5 ming puli bo'lsa, 1-2 oyga qo'yib beramiz degan variantga. 1-2 oyga qo'yib beramiz, ma'lum qolganini bankka berishimiz. Qolganini bankka berish mumkin. Demak, 4 mingcha puli bo'lsa, bankka beriladi qolgan. Krasnoyarsk tech yo'tmagan motor korobka hadavoylarda motori olib ketgan 1984 yil do'stlar, hadavoylar yaxshi ekan. 8 mingdan o'tib beramiz deyishyapti. Variantki 4 ming dollar pulingiz bo'lsa, bankka ham ilojisi bor. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 99lik 537 91 94. Do'stlar, dokumentda gendaverisini beramiz, a? Gendaverni sirlari, agar ma'qul kelgan bo'lsa do'stlar, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Juda ham zo'r mashina. Do'stlar, mashinamizni ko'rishingiz mumkin. Nexia 2 avtomashinasi juda ham akkuratni holatda turibdi, idealni sosiyaniyada. Balonlarni ko'rishingiz mumkin. Yangi 4 ta balon taqib qo'yishibdi. Pultlar bor ekan. 2012-yil. Salon qismlarini ko'rishingiz mumkin. Polni tonirovka qilingan super salonda. Yo, o'tiravering bemalol. Ana do'stlar, chexollar tashlab qo'yilibdi, poliklari. Probeg qancha yurgan? Probeg 100 ming yurgani.
110 000 üzerinde yürüyen eken dostlar. Arka tarafların görüşüne mümkün. Gazı var ha? Gazı var. Üstelik demir metan. Diğer ne sasyanı da türüp de boluna tanirofya yapıp bu işi. Tanirofya ruhsat var mı ya ki? Ruhsat yok. Tü yaptı dostlar. Narsalar. Dostlar. Tanirofya ruhsat tü yaptı. Görüşüne mümkün. Yani kapot kısımlarını, motorlarını, akümülatörler yani holatta türüp de. Süper. Süper kanser ha? Yo, süper bez kanser. Motor kada oyu rastlotları yok mu? Kraskesi şu kapotta var dediyiz. Nereye kırıl oldu? İçi götürmeyin ya. Külön kançakı verir misin? Azmaz şu belirli. Telefon numarı isim. 99 443 77 37. Variantke banka ile açısı yok ha. Fakat nakdi. Yeni de yeriniz belirli. Azmaz yok. Dostlar göreyim eğer makul kıyamızda benim ola telefon kuşuyla mümkün. Kadarlı abonatçıda itibar eylege inanarkız Mercedes avtomaşinasını kürsat ötemiz. Yılın içeceği? 94. yıl ha? Dostlar kürsüyle mümkün. Zatçıka özen 17'li ya diskeler. 17'li diskelerde. Balolların halatı yakışık halatı türüptü. Hop sport. Lüküleri var. 96. yıl. Salon kısımların kürsüyle mümkün. Apşikelerde materyalları borgen. Bir oğun misal okke. Bana salon kısımları materyallik. Üzün zahat kösü dinelerde. Mercedes poliklerin taşak koşuptu. W202. Linonimla kılın yavaşına. Bana tarpedaların kürsüyle mümkün. Barları, avcı sistemi, mekanik karotkede. Ve 96. yıl dostlar. Start stop'ta çıkan. İşte İkalası, rengi kızı. Trabi, hangi yürüyen? Trabi. Trabi. 183 mi? Orta tarafların görüşüyle mümkün dostlar. Bir de ham komfort maşine. Plön kulay bir şey. Gazan var ne etildi ya? 65 TL mi? 75 TL mi? 75 TL gaz var ne etildi ya? Dostlar, akümülatörlerin görüşüyle mümkün. Orta bagajda buluyordu. Zapaskalar hemen arsız cahıydı. Hop dostlar. Krasiyas qanaqa? Kimə? Krasiyas. Radno ya? Pitnosi ham yo. Motor esida pitnosi bor. Motor xadoy rasodlari yo'q ha mashinamizda. Plyon qancha deymiz? 6000. 6000 dan tushib beramiz. O'zimizning Nexia, Chevrolet, Lacetti'lariga barter bormi? Naqd ya. Variant kechi bir 4000 plyusi. Faqat naqdga 6000 dan tushib beriladi. Telefon nomeringiz. 91 178 78 48. Motorlarda rasvati yok. Qadrli obunachilar, ko'rishingiz mümkün. Egalardan dokument yenda verinizi beremiz ha? Yo, oformleniye qo'yish kerak. Oformleniye qo'yish kerak ekan dokumentni. Qolgan barcha ma'lumotlarini ko'rdinglar. Telefon qilib batafsil olishingiz mumkin. Qadrli obunachilar, qulay narxdagi Nexia 2 avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. Stalin o'rayinda 2009 yilda ishlab chiqarilgan. Salpal naro tiqib qo'yilgan do'stlar, 15lik diskasi. 15lik diskalar o'rnatib qo'yishibdi Redline'dan Cherokee balonlar, holati yaxshi holatda. Bakovolani ham shu 12 dan tepasiga chiqadigan, yonadigan bakovolar o'rnatilgan. Mashinamiz prostoy, apshikalarga ko'ja qilib qo'yishibdi. Salon kısmını görüşüne mümkün. Çekolla taşlap koyuluyen. Polikleri bor. Mana dostlar. Denonimle kılınken. Gazları borgen. Tarpide çekolların görüşüne mümkün. Ho, maşinamızda yana bir narsa. Pioneer magnetofonla ornatılgan. Bu ha, dostlar. Orta tarafların görüşüne mümkün. Kalonkeleyen ornatı koyuştu. Oz. Bagajı açı olayımız. 2009 yılda ishlab chiqarilgan ekan, puli boshqa Nexia'ga qaraganda qulayroq. Gazi bor ekan do'stlar, ustalik temir metan. Mana do'stlar, zapaskalarda joyida, polik, zapaska balonlar joyida emas ekan. Damkratlari hamma narsa joy-joyida turibdi, yon taraflardan ko'rishingiz mumkin. Stalin o'rayinda shrollab o'zlari haydagan mashina. Kapot ochdi. Ochdi. Ana dostlar, kapitan görüşüne mümkün. Motor asfodu yok ha? Yok. Akümülatörleri, gazlarını kürsettik. Kraskes kanı kaç? Oluyor. Ondan bas üstü. Asfı çıkılın ya. Çıkı ötmeyi ya. Yok. Külün kançakı verir misin? Tur yarım lan, tur ortası. Tur bulan, tur yarım ortası. Ola diyor ki, bir varlı. Ha, bir varlı.
motor qadavi rasxodlar yo'q dedik. Do'stlar, ko'ringlar, variantga barterkali ochib olaman. Faqat naqd. Variantga 4ga Gentra 1 evroga siz doplata qilasizda. Tushunarli. 4ga jichcha qo'ysak yetib qoladi mashina. Telefon nomeringiz 99li 519 67. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. Qadrli obunachilar, agar mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol telefon qilib batafsil ma'lumot olishingiz